Xo'p, assalomu alaykum, obunachilar, assalomu alaykum, bizni kuzatuvchilar. Hozir men Andijonda iz bosgan Paytuq degan joydaman. Paytuqda. Endi menga tosh shuvoq ustalari aloqaga chiqqan. Aka, uka, reklama qilishimiz kerak. O'sha o'zingiz tarafga ham, xudo xohlasa, chiroyli qilib xizmatlar qilib beramiz degan. Lekin men o'yladim, to'g'risi, bunaqa ish deb o'ylamovdim-da. Sabab, ishni qaranglar, качество ni qaranglar. Hozir полный telefonni nari tarafini o'tkazib olib съёмка qilib beraman sizlarga. Полный narx navolari qanaqa bo'lyapti. И keyin bu bizda Qo'rg'ontepada o'zimizda ko'pida yog'och qistirib ketadi, bu yerda shisha qo'yar ekan. Keyin ishni tekizligiga qoyil qoldim, bor, o'zim qoyil qoldim. Albatta, полный video qilib beraman boshidan oxirigacha, nechi pul, qanaqa ketyapti, qanaqa ma'lumotlar, qanaqa mahsulotlar kerak bo'ladi, hammasini sizlarga подробности boshidan oxirigacha aytib beraman, xudo xohlasa. Videomizga bittadan laykni bosib, qo'llab quvvatlab, ustalarga jo'natib tursanglar, xudo xohlasa, shunaqa kerakli ma'lumotlarni zo'r qilib chiqarib beraveraman. Boshladik unda. Qani, bismillah deb boshladik unda. Uyimiz, ha, ichkariga kirmadim, tashqaridan qaraganda, лестница dan chiqqanda ikki etaj uy ekan. Mana, ko'ryapsizlar, ikki etaj, oldi alohida chiqqan ekan o'zi, чёткий bo'lib. Hozir bu aylanasiga полный shuvoq bo'lgan, o'sha tagidan tepagacha chiqqan. Usta, hormanglar, jaydaricha qilib, chiroyli qilib video qilamiz. Assalomu alaykum, usta. O'zingiz, aka, men aytdim, biz tarafda ham bu ishlarni qilyapti, qashqadaryolik akalarda. Siz ham Qashqadaryodan ekansiz, aka? Qashqadaryodan ekansiz. Mana, hozir Izbosgandamiz. Izbosgan, Paytuq dedingiz a Bu ikki etajmi, uch etajmi, aka? Tomi bilan uch etajda, podvali bor. Tomi bilan uch etaj. Xo'p, ikki tarafdan kirilgan. Qisqasi, ishni ko'rdim, aka, ko'z tegmasin. Endi paxta qo'yish emas, boshqa qilish emas, mana bu narsani so'radimu kelib, lekin nima bu, bizda mana shu narsaga yog'och qo'yib ketilgan ko'p joyda. Shisha, aka, bu. Shisha qo'yiladi. Chirimaydi ham, zanglamaydi ham, chinson qilmaydi, boshqani qilmaydi. Toshboq 50 yil turadigan bo'lsa, 50 yil turaveradi-da bu. Shisha mana shu razmerda tekis qo'yilgan a Hozir aylanasiga ko'rib chiqdim, bitta anaqa joyi yo'qda. Keyin endi rangni har xil qila olsanglar kerak a rangini qizig'i yo'qdir. Xudo xohlasa, oq bilan qora bor. Endi qizilda ham kombinatsiyalar qilib beramiz. Sokinlarda ayrim joylarda bo'lishi mumkin. Qizil tosh kelib qolsa, bo'lib qoladigan bo'lsa. Sizlarda patologi bor, ne, katalog bunday aytganda, rasm tashlab berasiz. Bor, ko'p bizda. Xohlagan fasonlarda bor. Xizmat ketaveradimi? Biz taraflarga ham boraverasizmi, aka? Xonobod, Qo'rg'ontepa, Dardaq ketaverasizmi? Xudo xohlasa, 100 kvadratdan oshiq joy bo'ladigan bo'lsa, boraveramiz, aka. 100 kvadratdan kam bo'lsa, borolmaymiz. Ha, 100 kvadratdan oshiq bo'lsa. Bora olamiz. Endi 60, 70, 80, 90 larga borib bo'lmaydi, aka bu. Kichkina ishlarga. Aka, endi hamma qiziqqan narsada, buni guliga qarab o'zgaradimi, nimasi, o'zgarmaydimi pullari, kvadratlari? Bundan ham zo'r fasonlari ham bor. Ja, bu bachkana, vaqtda ushlaydigan, qo'lda ushlaydigan fasonlar ham bor. Bu o'zgaradi, kelishamiz uy egasi bilan. Bu ham mana shishada bo'laveradi. Biz taxta, aka, endi qo'ymay qo'ydik bunga. Oldin qo'yilgan. Ha, oldin qo'yilgan, chirib ketadi, tushib ketadi. Краска si o'chib ketadi, uni usti kraskalangan просто. Vaqtinchalik 5 yil, 10 yilga borishi mumkin, 10 yilga ham bormaydi уже почти. Nechi puldan nechi pulgacha, aka, eng kerakli joyi? Qumsoq bo'lmagan joylarga 170 ming bo'ladi. Uyda egasi qumsoqqa ketadigan mahsulotlarni hammasini olib beraveradida. Ha, qum suvog'i yo'q endi demoqchisiz, loy shuvoqmi endi u? Loy shuvoq bo'lgan joy bo'lsa. Joylarga, g'ishtli joylarga, masalan, шлакоблок, пеноблок, shunaqa joylarga 170 mingdan bo'ladi. 170 mingdan. Ha, qumsoqni. Shuni ichidami endi yo 170 ming qilib berasiz, ichidami mahsulot olib berish kerak? Yo'q, biz qumsoqni mahsulotini olib beradi. Qumsoqqa nima ketsa, olib beraveradi. Ha. O'zimiz ha. olib kelamiz. Toshi, sementi, mana bu shishasi, qolgan narsasi, hammasini o'zimiz olib kelamiz. Agarda uy qumsoq bo'lgan joylar bo'ladi. Tayyor bo'lsa. Tayyor bo'ladigan bo'lsa, sementovoy shuvoqlar bo'lsa, tayyor bo'lsa, 135 mingdan mahsulot usti haqi ichida bo'ladi. 35 ming, boyagi 170 ming bo'lyapti-ku. 35 ming qumsoqni xizmat haqisi bo'ladi. Ha. Agar tayyor qumshuvoqlar bo'lsa, tayyor bo'lsa, o'zi 135 mingdan kvadratini chiqarib beraverasizlar. Faqat sizlarga shu tok bo'lishi kerak. Ha, Suv bo'lishi kerak. Qanaqa bo'lsa bo'ldi. Biz ham Qashqadaryodan kelib ishlaymiz. Ha, musofir. Ha, aytib ketaylik. Mana bu кафельный уголок deydi buni. Bu mana hamma qirralarga qo'yilgan, boshqa qilgan. Masalan, mana shu narsa uy egasiga yoqsa, olib beradi. Yoqmasa, toshboqni o'zidan burib ketaveramiz. Endi bu Ha. zo'r chiqadi-da bu baribir. Agar yo'q, bunaqa kerak emas dedi, mana o'zlari burchak qilib borasizlar, a? Ha, burchak qilib Lekin ko'ramiz. nihoyatda ochar ekanda, mana har bitta, qaranglar, har bitta chekasiga, har bitta угол ga qo'yilgan. Men. Kelib turib, to'g'risi, endi to'g'risini aytish ham mardligu. Bunaqa ishni ko'rmaganman. Ko'rganman, bu darajada ya'ni yangiligini endi ko'rib turibman. Balkim birinchi ko'rganim uchun. Lekin ish ko'z tegmasin ekan, nihoyatda tekis ekan. Qisqasi 135 mingdan shu vaqtda o'ziga bo'lsa, pul beradi. Har xil variantda qilib beraverasizlar. Qilib. Agar ikki etaj bo'ladigan bo'lsa, mana shunday, bir etajliklari ikki etaj bo'lsa, 5000 qo'shiladi. Ha, endi ikkinchi etajiga, ha, u hamma joyda bor u narsa. G'isht ursa ham 140 mingdan mahsulot taqsisi bo'ladi. Mana shu ham 140 mingdan hozir. 140 mingdan bo'lyapti. Hozir bu nihoyatda katta ekan. Qancha kvadrat? Bu 550 kvadrat. 550 kvadrat joy ekan. Qanchaday qurilganda. Ha, hozir aylantirib bitta ko'rsataman men. Qisqasi akalarimiz Qashqadaryodan, endi musofir akalarimiz chiqib keldi, уже musofirda. Shuning uchun yotoq joy, shu ovqat, shu свет, qolgan hamma yo'g'ini o'zlari yetkazib olar ekan. Mashalloh, ko'z tegmasin. Hamma hali musofirda yuribdi, ko'pchilik uy solaman deb. Shu kamida shunaqalar nasib qilsin aka. Nima deysiz? Shunday nasib, xudo xohlasa, yaxshi kunlar, yaxshi to'ylar qilsa. Mana qaranglar bu yog'ini. Bu podval ham o'zi bilmayman, bir gektar podval ichi ham. Bu yog'i ham mana ko'ryapsizlar. Hisobda tashqarisi o'zi 500 qancha ham kvadrat deyapti. Keyin bunday o'tsangiz boshqachada ko'z tegmasin. Devorni ham tekis qilishgan ekan o'zi aka. Ha, bu devorni ham o'zimiz qilganmiz buni. Ha, devorni ham tekislagansizlar. To'y mana штукатурка qilganmiz. Ha. Bitta mana shu joy qoldi, xudo xohlasa shuni ustiga edi nasib bo'lsa. Gap yo'q. Men ekranga nomerlarni qo'yib qo'yamiz akamizni. Xudo xohlasa Telegram narsalar bor aka. Bor. Telegram, WhatsApp bor. Telegram. Qilaversin. WhatsApp bor. O'zbekiston bo'ylab endi Qashqadaryodan kelganingizdan keyin aka xizmat qila olasizlar. Niyat qilib, chiroyli qilib. O'zbekiston bo'yicha ham ishlaymiz. Agar 400-500 kvadrat bo'lsa, vohalarda ishga boraveramiz nasib bo'lsa. Endi aka ham bitta gapda, biz tarafda endi qishloqda o'zi bilasiz, qishloq sharoitida bunaqa katta uy solmaydida. Kelishib turib, masalan, men bitta oshnam, yana bitta oshnam bilan 3 kishi bo'lib turib chaqirsak ketilaveradi, xudo xohlasa. Masalan, bitta joydan, bitta qishloqdan bo'ladi. Borsak bo'ladi-da endi. Endi, ha, 300-400 kvadrat chiqib qoladi-da baribir. Ha, bitta uyga borsak bo'lmaydi-da. Masalan, boshqa joylar bo'ladigan bo'lsa, masalan, vohalarga chiqsak, Sirdaryo, Jizzax, misol boshqa joylar, endi Voha, Buxoro, Navoiy bor, Qashqadaryo, Surxondaryo, 400-500 kvadrat bo'lsa borsak bo'ladi. Vohalar. Endi aka, O'zida ishimiz ko'proq. Andijonda o'zida hozircha. Endi aka qarang, bitta ma'lumotda endi bu ham kimgadir qiziq. 90-100 kvadratgacha deyapsizmi? Ha, 100 kvadratdan oshiq bo'lsa bora olamiz. 100 kvadrat bo'lsa, misol, Oshiq bo'lsa bora olamiz. Boriladi, necha kunda chiqib ketiladi? Плюс-минус havo yaxshi bo'lib tursa aka, 100 kvadratli joy. 10 kunga bormaydi, xudo xohlasa. 10 kunda chiqib ketasizlar, a? Nasib, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Gap yo'q, bitta naryoqlarini ham ko'rsatmabsiz deganlarga bitta ko'rsatib qo'yayda. Hamma joy aylantirib ko'rsatib qo'ying. Mikrofonni yaxmadim aka, jaydari qilib olyapmiz. Xudo xohlasa jim joy ekan, o'zi jimgitgina joy ekan, mikrofonni ham keragi yo'q ekan. Mana orqani qaranglar. Mana shunaqasiga ketgan hammasiga. Mana shishalar ham bo'lakcha ochar ekanmiz. Telefonda qanaqa ko'rinyapti bilmadim. Mana shu shishalarni o'zi ham mana shu yerda yog'ochda men ko'rgan tosh suv oladi ko'piniki. Nihoyatda nurga qo'yib qo'ygan ekan ammo. Qadrdonlar, shunaqa gaplar, mana kimga xizmat kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar akamizga. Xudo xohlasa 100 kvadratdan oshiq bo'lsanglar, borib xizmat qilib beramiz deyapti. Hisob kitob qilsanglar ham bo'laveradi, kalkulyatorda olib, travertin, облицовка, xullas hammasini hisob kitob qilsanglar ham bo'laveradi. Lekin aka sizlar ishlab yuribsizlar anchadan beri. Bu narsa bir 15 yil, 20 yil turaveradimi? Buni bir paqir toshga bir paqir sement bo'ladi, birga bir bo'ladi. Bir paqir toshga bir paqir sement. Bu tagi mustahkam bo'lsa, mana shunaqa sementovoy bo'lsa, sementovoy bo'lsa, bu 50 yil ham turaveradi. 50 yil ham turaveradi. 50 yil ham turaveradi. Keyin mana shisha ham 50 yil turaveradi. Chirimaydida bu. Zanglamaydi. Mana shu holatda mana tagi ekan. Tagini o'zi tosh qilib yuboribsizlarda, mana uni boru. Ha, bu mustahkam вообще bu. Birga bir ekan, bir paqirga bir paqir ekan, endi o'ylab qo'yinglar. Keyin suvda chachib yuvib qo'ysa bo'laveradida. Mustahkam bo'lishi kerakda anaqa. Ko'chmaydi. Urganda ham. Уже niq pris beton ekanda. Штукатурка shunaqa bo'lishi kerak. Ohak shovoqqa bo'lmaydi bu. Ohak shovoqqa kelishmaydi. Endi kimlardir ohak shovoqqa sim tortib, prinsip o'rab, bedalan bog'laydigan prinsip. Ana shunday o'rab ketadi, ular hal turashda. Taxta qo'yish ham o'zi hal turash. Taxta qo'yish ham. Ha, butun qimmat bu. Ustalar nayrangi bo'ladi. Mashalloh. Mana kamida mana shu videoda ko'rib turgan akalarni kamida mana shunaqa uylar nasib qilsa hammaga yashanglar, mazza qilib mana musofirda yuribsizlar ko'pchiliklar uy qilamiz deb. Endi bu narsani to'g'risi ustasi bilan birinchi marta gaplashyapman. Ishlarni ko'rganman, lekin Ha, shu aytyapman, shishani o'rniga yog'och qo'yilgan ishlarni ko'rganman. Keyin bu darajada tekis emasda endi. Akalar ham mana telefonda ham endi ko'zingiz bilan ko'rganingiz bo'lar ekanda baribir boru. Paytaq Izboskan tumani, masalan, Izboskan paytaqda Tuyachi kollejni oldi bo'limni yo'liga birinchi uy mana shu. Kelib ko'rishi bo'lsin. Kelib ko'raman desanang, endi qildiradigan odam bu ishni mana lakasi tashlab bersa, shunday kelib ko'rib, aylanib turib ketsa bo'laverar ekanda. Gap yo'q, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Akalarimiz Telegram, WhatsAppi bor, kataloglari ham bor ekan, rasmlarni tashlab beramiz. Kerak bo'lsa tanlab-tanlab xohlaganini qilib beraveramiz debdi. Endi ichlarni ko'rsatish shart emas uyda. Ichlarni ko'rsatish shart emas. Mana nihoyatda aylanasiga qilgan ekanda. Endi mayitlar yig'ishtiriladi, e'tibor bermaysizlar. Bu yerlar yig'ishtirib, hali gazon pazon bu narsalar ham qilsa kerak egasi. Ha, стяжка qo'yamiz deyapti, keyin teramiz deyapti. Rosa havasga qilibdimi? Bizdan keyin xudo xohlasa ishga tushadi bular. Uylar ham chiroyli bo'lib qoladi. Havas qildim mana, do'stlar. Hasad qilmaylik, havas qilaylik. Ya usta aka, charchamang aka, sog' bo'ling.